Osuda yurtdan faiz baraki aramaydı. Mehr muruvvat, xayru saxovat, o'zaro hurmat qaror topib, odamlarning ertangi kunga ishonchi, hayotga bo'lgan muhabbati yuksalaveradi. Bularning bari yurtimizda tinchlik va osoyishtalikning barqarorligidandir. Buni qadriga yetish, ko'z qorachiqdek asrab avaylash har bir fuqaroning muqaddas burchidir. Bugun yer yuzining turli nuqtalarida sodir bo'layotgan notinch va beqaror vaziyat tufayli qanchadan qancha begunoh insonlar aziyat chekyapti. Achinarlisi bu kabi vayronkor holatlarning sodir etilishi ortidan o'sha hududdagi oila, jamiyat, millat, vatan degan tushunchalar ham yemirilib bormoqda. Tub sabablar axtariladigan bo'lsa, asosan ayrim insonlarning bilimsizligi, moddiy yoki boshqa maqsadlarda ko'r-ko'rona ergashganidek yana ayon bo'ladi. Buning oldini olish uchun esa avvalo o'zlikni anglash kifoya. Andijon tumanidagi 26-umumta'lim maktabida tashkil etilgan jaholatga qarshi ma'rifat mavzusidagi ochiq muloqot ham aynan ana shu maqsadga qaratildi. Bobog'ozi qishloq oilaviy poliklinikasida o'tkazilgan muloqotda ham ilm, ma'rifat va ma'naviy axloqiy fazilatni yuksaltirish, jahon axborot tizimidan to'g'ri maqsadlarda foydalanish masalalarida so'z bordi. Yurtimizda hukm surayotgan osoyishtalikning qadriga yetish, uning bardavomligi uchun daxldorlik hissini oshirmoqimiz zarur deb aytildi muloqotda. Bunda o'zlikni anglash masalasiga ham urg'u berildiki, xalqimizning asrlar davomida shakllanib, sayqallanib kelgan urf-odat va an'analari, azaliy qadriyatlarini yod g'oya va aqidalar ta'siridan saqlashning nechog'lik muhim ekaniga e'tibor qaratildi. Uchrashuvlarda ko'tarilgan mavzularning ta'sirchanligini oshirish maqsadida tinchlik qadri, iqror manzili nomli videoroliklar ham qo'yib berildi.